Bunaqa go'zallik har doim ham takrorlanavermaydi. Qorong'i bo'lishiga, sovuq bo'lishiga qaramasdan bularni sizlarga ko'rsatmasam bo'lmaydi. Niyat qilganlar hozirdan bitta like bosib qo'yinglar. Magnatodan qilib berilgan BYD ni yangi avlodi hisoblanadigan nardigre rangi bilan chiqayotgan chempion modeliga hozir bizda Magnatodan ajoyib look qilib berilgan. O'zingizlar bitta ko'ringlar, keyin qolganini gaplashamiz. Chempion mashinasiga taqilgan ushbu Magnato Enrix modeli hisoblanadi va o'rta qismi 100% birinchi sort alkantaridan, yoni orqa qismlari to'liq silliq, sifatli ko'jadan ishlangan. O'zi umumiy salonni rangi kalibratsiya sifatida cho'kov rangi tanlangan. Perforatsiyasi ham oddiy emas, haqiqiy abduf abagreflarni hech qanaqa to'sqinlarsiz o'tkazadigan hisoblanadi. Ko'jalar bir xil ko'rinishda ishlatilmagan, perforatsiyali koja ham bor, oddiy silliq koja ham bor va qorasi ham bor. Orasida ishlatilgan choklarga ham e'tibor beringlar. Polymark brendiga tegishli ipdan ishlangan va hammasini sifatiga naqd 1 yil kafolat beriladi. Dil ketdi, zo'r yarashgan, qolipda tushgan. Narxini bilish uchun mashinani modeli va plyus belgisini qoldiringlar va bu videoni mana shunaqa aka-uka bo'lib yoki o'rtoq bo'lib, bir xil mashina olib, bir xil nomer taqib turib, bir xil chexolni taqib olishni niyat qilgan do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Unutmanglar, Magnato har bir detalda ekskluzivlik.